Ohangarondagi do'konimizda skuterlar zo'ri kelgan. Tezliklari ham zo'r. Abbos ko'rsatildi. Spidometri. Boshqacha rangi ham bor mana. Kolodkalari ham zo'r. Bolalar dunyosi do'koni. Skuter zapchastlarimiz ham bor, xudo xohlasa kelaverasizlar. Keyin mana shu 20 razmerdagi skuterlar so'raganlar bor edi. Olib kelib qo'ydik, xudo xohlasa. Dostavkaniki undan ham bor. Olib kelib qo'ydik. Narxlarini kelishtirib chiroyli qilib beramiz. Manzil shu bayroqni oldida, Temir ro'parasida. Velosipedlarimiz har xillari bor. Uch yo'l velosipedimiz ham keldi. Bundan ham bor so'raganlarga. Benzinli 170 kublik. Buni ukamizga olib kelib berdik, mana bu yerda. Shundan ham bor qolganlarga. Batutlarimiz bor. Bolalar kelib bemalol uchishi mumkin. O'yinchoqlarni ham zo'rlarini olib kelib qo'ydik. Xudo xohlasa bolalar kelib maza o'ynaydigan qilib. Ana u arzonchi o'yinchoq emas, ichida ham yaxshi o'yinchoqlar solib qo'yganmiz. Batutlar ham, oyoq kiyim optim. Hammasi shu yerda. Temir yo'ldan ro'parasida. Bolalarga velosipedlarni 20 razmerlarni originallari kelgan. Xitoy zavod bozorda yig'ib piratskiy dabdala качество emas. Batutimiz ham bor mana. Batutni olib kelib qo'yganmiz, bemalol kelib uchishi mumkin bolalar.